Salom do'stlar. Payg'ambarimizni haqorat qilib, butun islom ahlini g'azabini qo'zg'otgan Nargiza Saidova og'ir ahvolda qoldi. Chunki Nargiza Saidovaning payg'ambarimizni haqorat qilgan yozishmalari tarqalib ketganidan so'ng, ko'pgina insonlar uni qidirib topib, o'ldirishmoqchi bo'lishgan. Odamlar uning manzilini ham topishgan, lekin uni O'zbekiston hukumati kunu-tun himoya qilayotganliklari uchun Nargiza Saidova omon qolgan. Odamlar uning uyiga hujum qilganlar. Himoyachilar esa odamlar unga zarar yetkazishiga yo'l qo'ymaganlar. Shundan so'ng Nargiza Saidova yashash joyini almashtirishga majbur bo'lgan va vaqtinchalik davlat lavozimidagi ish joyidan ham iste'foga chiqqan. Hozir uning qayerda ekanligi noma'lum. Katta ehtimol bilan u O'zbekistonni tark etgan bo'lishi ham mumkin. Bundan bir necha kunlar oldin Nargiza Saidova payg'ambarimizni haqorat qilganligi uchun barcha musulmon xalqidan uzr so'ragan edi. Lekin o'sha so'ragan uzridan bir necha kun o'tib esa eng yaqin odamlaridan biriga u odamlardan nega uzr so'raganligini tushuntirib bergan yozishmasi internet tarmoqlarida paydo bo'ldi. Nargiza Saidova o'sha yozishmada mana shunday so'zlarni yozgan edi. Ha, men nohaq emasman. Uzr so'raganimning sababi esa ahmoq odamlarni tinchlantirish edi. Men har doim o'z fikrimda qolaman. Payg'ambar haqida aytgan gaplarim haqiqat edi, deya yozgan Nargiza Saidova.